Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz musulmon birodarlar, ushbu videoni oxirigacha ko'rishingizni va iloji boricha like, kommentariy yozishingizni iltimos qilamiz. Shuning uchun aziz birodarlar, qo'llaringizni ko'tarib, ya Alloh. Ya Rob. Ey Allohim. Agar sen meni kechirmasang, kim meni kechiradi desangiz? Ya Allohim, agar sen menga rahim aylamasang, kim menga rahim qiladi desangiz? Allah'ım, eğer sen rahim şefkat eşiklerini açmasan kim? Kim menga bu eşiklerini açadı deyin. Aziz aka uka opa singillarim, eğer sizde dünyanın barcha pulları bo'lsa, Allah'tan başka kim sizlerinin günahlaringizni keçire alışı mümkün? Hiç kim. Magaram Allah. Bilivirus Dini Marifi kanalı takdim etadi. Mening aziz birodarlarim, avvalo so'zimni Alloh taologa hamd va sanolar aytish ila boshlamoqchiman. Olamlarning yagona podshohi bo'lgan, yaratilishning duradgori, ustasi udir. Dunyolarni yaratguvchisi, siz u bizlarni yaratgan, borliqni qo'llab-quvvatlab turguvchisi bo'lgan. Butun borliqni yaratgan, unga shakl berib bezagan, yaratilgan har bir narsa ungagina bog'liq bo'lgan zot udir. Hamma narsa ungagina muhtojdir. Ammo o'zi esa hech narsaga bog'liq ham, muhtoj ham emasdir. Alloh haq subhanahu va taolo shu darajada yetarli kifoya qilguvchiki, har bir narsa uning ilmi ila mavjuddir. Va uning suyukli habibi rasuli bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar aytamiz. Aziz birodarlar, men o'zimga va barchangizga Allohdan hayo qilishlikni va undan qo'rqishlikni eslatib o'tgandim. Va bilamanki, har hafta Alloh haq subhanahu va taolodan qo'rqishlik eslatib turilganida va yana qo'rqishlik faqatgina uning o'ziga bo'lishligi kerakligi eslatilganida va yana bu qo'rquvsiz u bizlarni harom ish qilishlikdan qaytarib, Allohdan uzoqlashlikdan saqlanishligini eslagan holda Alloh har bir daqiqada qilayotgan harakatlarimni ko'rib, bilib turibdi deya qo'rqishlik va his qilishligimiz zarur. Mana bu haqiqiy qo'rqishlikdir, birodarlar. Yo'lda mashina haydab ketayotib, kuzatuv kameralarini ko'rganingizda va agar qizil chiroqdan o'tib ketsangiz yoki tezlikni oshirsangiz, albatta u sizni rasmga tushirib olishini bilasiz va nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha mashina yo'lagida, o'sha kuzatuv kamerasining oldida siz hech ham tezlikni oshirmaysiz. Shunday emasmi? Va chunki siz bilasizki, agar o'sha qizil chiroqdan o'tib ketsangiz, kuzatuv moslamasi sizni rasmga oladi-da va siz bu uchun katta jarima to'lashingizni hukmini yurakdan tushunib turasiz. Kuzatuv kameralarini ko'rganmisiz? Keling, tungi soat 3 ko'chada, yo'lda hech kim yo'q. Qizil chiroqdan o'tib keta olasizmi shu payt? Keling, mantiqan o'ylaylik. Ko'chada umuman hech kim yo'q. Hech kimga tegib ketmaysiz. Qizil chiroqdan o'tib keta olasizmi? Yo'q. Tezlikni oshira olasizmi? Yo'q. Lekin svetofor ortingizda qolib ketdi. Siz endi xohlagan tezlikda, xohlagan rangli chiroqda o'tib keta olaman dersiz. Ammo lekin u zotchi. Birodarlarim, Alloh haq subhanahu va taolo har bir bosgan qadamimizni ham kuzatib turguvchidir. Buni his qilishlik, mana bu haqiqiy qo'rquvdir. Mana shu qo'rquvni biz hayotimiz davomida qalbimizga, yuragimizga joy etishimiz lozim. Aziz birodarlar, aziz aka-uka opa-singillarim, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, suyukli payg'ambarimiz, muallimimiz. Kechirasiz, boshlashimizdan avval balkim aziz birodarlar, salgina oldinga siljib olarmiz. Mashalloh. Orqa tarafdagi odamlar to'planib qolishibdi va mana bu yerlarda anchagina bo'sh joylar bor ekan. Birodarlar, kelinglar, siljinglar. Axir oldini to'ldirib o'tirishlik, safni to'ldirishlik sunnat-ku. Inshaalloh, hammamiz bir-birimizga birodar va aka-ukamiz. Kelinglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Aziz birodarlar, payg'ambarimiz, muallimimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha gunohlardan xoli edilar. U zot gunohlardan ozod edilar. Va Alloh u zotni jannatning eng oliy maqomida ekanligini bashorat qilgan edi. Rasulullohga al-maqomul mahmud, jannatning eng oliy maqomi unga tegishli bo'ldi. Alloh haq subhanahu va taolo uning o'tmishdagi, hozirdagi va kelajakdagi barcha gunohlarini kechirgandi.
Ammo uzot sallallohu alayhi va sallam sahih hadislarda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Allohga qasamki, men har kuni Allohga 70 marotaba istig'for aytaman, unga tavba qilaman deganlar. Ya'ni barcha gunoh ma'siyatlardan forig' bo'lgan zot Rasulullohdek zot har kuni 70 marta istig'for bilan mashg'ul edi. Hech qanday tavba qilishligi, istig'for aytishligi shart ham bo'lmagan zot, gunohlari kechirilgan zot har kuni 70 bora istig'for aytsa. Yana bir sahih hadislarda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga, mu'minlarga yuzlanib, yana siz u menga yuzlanib, ey iymon keltirganlar, Robbingizga qayting. Robbingizga yuzlanib, unga tavba qilib, sizni kechirishini so'rang. Chunki men o'zim ham har kuni 100 marta istig'for aytaman deganlar. 100 marta. Aziz birodarlar, tavba qilishlik mavzusi. Bu juda ham qiziq mavzudir. Alloh sizni yaxshi ko'radi. Va Alloh sizni ovozingizni har kuni Rasululloh aytganlaridek eng kamida 100 marta eshitishni istaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun basharni, bandalarini Allohga tavba qilishlikka chaqirdi. Va bu juda ham oz miqdordir. Bu juda ham kam miqdordir. Hayotingizga nazar soling va o'zingizdan Alloh azza va jallaga necha marta tavba qilganligingizni so'rang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yana bir sahih hadislarida keltiriladiki, Alloh subhanahu va taolo o'zining qo'llarini bandalari tomon kunduzi cho'zar ekan. Kechasi gunoh qilguvchilar tavba qilib olishliklari uchun. Va yana qudratli Alloh subhanahu va taolo o'zining qo'llarini bandalari tomon kechasi cho'zar ekan. Kunduzi gunoh qilguvchilar tavba qilishliklari uchun. Va yana Alloh subhanahu va taolo o'zining qo'llarini kechayu kunduz cho'zar ekan. To quyosh g'arbdan chiqqunga qadar, ya'ni qiyomat kuniga qadar. Aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taolo borliqning yaratuvchisi. Duradgor ustasi. Qaranglar, bu juda ham ajoyib narsaki. Alloh hech kimga muhtoj emas. Birodarim, hech qachon o'ylaymanki, sizning qilgan ehsoningiz yoki qilgan ibodatingiz, o'qigan namozingiz yoki aytilgan tasbihlaringiz Allohning buyukligini, u zotning ulug'ligini zarracha ham yuksaltira olmas. Bular Allohning hech qanday buyukligiga zarracha ham ta'sir qilmaydi. Alloh Hadisul Quddusida aytadiki, "Ey mening qullarim, u mu'minlarga emas, balki dunyodagi barcha bandalarga aytibdi. Ey bandalarim, agar sizlarning barcha avvalgilaringiz va sizlarning barcha oxirgilaringiz, ya'ni eng birinchi tug'ilgan inson va jindan to eng oxirgi tug'ilganlarni nazarda tutyapti. Butun borliq, bashar ahli birgalashib, hammalaringiz eng pok qalb bilan menga ibodat qilsangiz va yana ibodat qilsangiz va yana ibodat qilsangiz va yana ibodat qilsangiz ham mening buyukligimni zarracha ham yuksaltira olmaysiz." Birodarlar, bu hech ham Allohning buyukligini, ulug'ligini oshira olmaydi. Qarangki, Alloh sizu bizning ibodatimizga zor emas. Tasavvur qilingga, u zot muhtoj emas. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan o'tirar ekan shunday deb marhamat qildilar. Men sizlar ko'rmagan narsani ko'ra olaman. Sizlar eshitmagan narsani eshita olaman. Yetti qat osmon g'ichirlab ingraydi. Osmonlar g'ichirlab ingraydi. Qarang, xuddi biror narsa ustiga og'irroq narsa qo'yganingizda u ezilib g'ichirlagan ovoz chiqaradi. Xuddi shu kabi. Aytadilarki, osmonlar g'ichirlab ingradi. Allohning osmonda o'ziga ibodat uchun yaratgan farishtalari borki, ularning orasida 4 barmoqlik joy topa olmaysiz. Alloh menga muhtoj deb o'ylaysizmi? Yoki shu qutiga solib qo'ygan 10 dollar pulingizga muhtoj deb o'ylaysizmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadislaridan birida marhamat qiladilarki, Alloh suyunarkan,
Allah suyunarken aziz birodarlar, aziz aka singillarim tasavvur qilinga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadislarida marhamat qilib shunday deyaptilar. Alloh qachonki unga yuzlanib duo qilib tavba qilganingizda quvonar ekan. E'tibor qilinga, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qanday misol bilan tushuntirib beryaptilar. U zot aytayaptilarki, tasavvur qiling, bir inson cho'lning o'rtasida tuyasini ustiga o'ziga kerakli bo'lgan barcha jihozlari bilan yurib ketmoqda. Barcha narsalari, uning oziq-ovqati, kiyim-kechagi, hattoki ulovi ham o'sha tuya edi va bu kishi tuyasini yo'qotib qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadisida aytadilarki, o'sha kishi biroz dam olgach yana tuyasini ko'rishga muyassar bo'lsa, qanchalik quvonar edi? Qay darajada suyunar edi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Alloh u insondan ko'ra ko'proq quvonar ekan. Allohu akbar. Yo Robbim, men hech kim emasman. Nahotki Robbim, sen shu qadar senga tavba qilinganda suyunib ketsang. Ha birodarim, ha aziz singlim, albatta shunday. Alloh sizlarning ovozingizni eshitishni istaydi. Allohning huzurida o'zingizni kamtar tuting, g'aribona tuting birodarim. Chunki mana shu siz unga qul va u zot sizning Robbingiz, yaratuvchingiz ekanligini ko'rsatadi. Chunki bu qalbdagi, yurakdagi har qanaqangi faxrini, kibrini yo'q qilib yuboradi. Har qanaqangi kibrni birodarim. Alloh bizlarni qanchalar yaxshi ko'radi. Naqadar bizni sevadi. U zot marhamat qilib bizlarga, "Ey mening qullarim" deb marhamat qiladi. Bilasizmi, biz qanday Robga, qanaqangi zotga ibodat qilamiz azizlar? Bir misrlik shayx bor edi. Va bilasizmi, u menga shu narsalarni gapirib bergandi. U zot yosh bolalardan hayotingdagi eng katta ne'mat nima, eng katta baxt nima deya yosh bolalardan so'rar ekan. U bolalardan bu savollarni shayx bo'lganligi uchun emas, balkim bolalar men eshitishni kutayotgan chiroyli va aqlli javoblar beradi deb o'ylaganidan aytardi. U aytadiki, atrofdagi bolalardan shu savollarni so'rab yurgandim. Qaysidir bola iymon eng katta ne'mat ekanligini aytsa, yana boshqasi islom deya javob berardi. Yana kimdir eng katta ne'mat bu Qur'on der edi. Va o'sha aytadiki, oxiri bir bolaga duch keldim va undan ham shu savolni, sen uchun eng katta ne'mat nima deb so'radim. Bilasizmi, u bola nima deb javob berdi? U bola, eng katta ne'mat bu Alloh bizlarning Robbimiz ekanligidir deb javob berdi. He says that Allah is our Allah. Allah says, "O my slave, if you come to me with an earthload of sin, but you don't associate partners with me, I will come to you with an earthload of forgiveness." Allohu akbar. Do'stim, qarang, agar dunyolarcha gunohlar bilan kelsangiz u Alloh sizni af etsa, kechirsa, Alloh naqadar buyukdir. Haligi bola aytganidek, Alloh bizning Robbimizdir. Mana bu birodarim eng katta ne'matdir. Robbimiz bizlarga nima istasangiz qilavering. Tavba qiling. Tavba qilsangiz men kechib yuboraman deyapti. Ey birodarim, menga aytingchi, dunyoda kimda bizga nisbatan bunday muhabbat bor? Ayting. Yo Robbim, sen menga muhtoj emassan. Yo Alloh, men sening oldingda hech kim emasman. Hatto noldan ham pastman. Sen olamlarning podshohisan, qurollarning qirolisan va sening amringda millionlagan, milliardlagan, billionlagan farishtalar kecha-yu kunduz xizmatingga shaydurlar. Ular senga hech qachon, hech qayerda va har qanday holatda ham amringa bo'ysunishdan bosh tortmaydilar. Lekin sen mendek bir gunohkor bandang kechirim so'rasa, tavba qilsa, sen suyunasan. Yana bir hadisda keltiriladiki, bu go'yoki jannatlarda bayram, xursandchilikdir. Chunki siz birodarim Allohga tavba qildingiz. Qarang, kichkinagina zikr. Astag'firulloh, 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 Robbim meni kechir desangiz, bu qanday muhabbat? Qarang, mana shu zalda kimdir shubha qila oladimi? Agar men ona va bola o'rtasidagi rishtachalik kuchliroq rishta yo'q desam agar. Birortangiz shu fikrim bilan bahs qila olasizmi? Bormi? Ayting, bundan-da kuchliroq rishta. Aslida Alloh o'zi marhamat qilib misol keltiradiki, ona va emizikli go'dak orasidagi rishtachalik kuchliroq rishta yo'q deya. Undan yaqinroq rishta yo'q deydi Alloh. Hattoki o'zingizni tuqqan onangiz ham keza kelganda sizni tan olmasligi mumkin ekan. Hattoki siz tug'ilganingizda faxrlanib so'zlagan.
erkalab ko'tarib sizni o'g'lim yoki qizim deb faxrlangan, kecha yukumdiz bizni yaxshi hayot kechirishimiz uchun kurashgan otangiz ham hattoki vaqt kelganda bizdan bosh tortar ekan. Siz qo'lida 10 yillab, 20 yillar mobaynida ishlagan, martabali ishda bo'lgan boshlig'ingiz bordi-yu, birorta qoida buzsangiz, tamom. Siz yo'qsiz. Siz ishdan bo'shatilasiz. Sizning eng yaqin do'stingiz, hamsoyangiz, birodaringiz, biznes hamkoringiz, jigar go'shangiz kim bo'lishdan qat'i nazar, yillar bo'yi u bilan ko'chada katta bo'lgan bo'lsangiz, siz u bilan birga xizmat o'tagansiz, u sizning xizmatdoshingiz bo'lsa ham, kim bo'lmasin, vaqtki kelsa u ham sizdan bosh tortar ekan. Ammo buyuk va rahimdil Alloh hech kimimizga muhtoj bo'lmagan zot. Umuman olganda Alloh aytadiki, ey mening qulim, agar sen 10 yil, 20 yil, 30 yil, 40 yil, 50 yil, 60 yil bo'yi gunoh qilsang, meni rad etsang, menga parvo qilmasang-ku, faqatgina umringda bir martagina tavba qilib, "Yo Robbim, tavba qildim" deya yuzlansang, Alloh, "Ey qulim, nima istaysan?" deya javob beradi. Qarang, Alloh, "Ey qulim, nima istaysan?" dedi. Va siz unga, "Ey Robbim, meni kechir" deysiz. U esa, "Men barcha gunohlaringni kechirdim" deydi. Mana bu biz ibodat qiladigan Rob emasmi? Kecha kunduz unga hamdu sanolar aytganingizni bilmaydi deysizmi? Ehson qutisiga hech qanday pul solmang. Hech qanday shayx bilan ham suhbatlashishingiz shart emas. Hech narsa qilmang. Hech qanday ilmiy qog'ozlar yozmang. Tahoratli bo'lishingiz ham shart emas. Qanaqadir bir atayin joyga borishingiz ham shart emas. Mutlaqo hech narsa shart emas. Faqatgina duo qilarkansiz, "Alloh, ey qulim, nima istaysan?" dedi. Endi ayting, nima istaysiz? Va Alloh insonlar kabi emasdir. İnsonlardan nimadir so'rasangiz, ularga yoqmaydi. Biror kimsadan bir nima so'rasangiz, bersa, "Mana 100, mana 200, mana 300, yana so'ng nima?" deydi. "Bo'ldi-da endi" deydi. To'g'rimi? Lekin Alloh siz qanchalar ko'p so'rasangiz, shu qadar ko'p yaxshi ko'radi. Qanchalar katta ko'p narsa so'rasangiz, u zot shunchalar quvonar, suyunar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, har bir bashar ahli gunohkordir. Barchasi, shayx, muftiylar, ulamolar kim bo'lishdan qat'i nazar, u gunohkordir. Va yana aytadilarki, eng yaxshi gunohkorlar Allohga tavba qilguvchilardir. Haqiqatan Alloh taolo aytadiki, agar bu ummat gunoh qilishdan to'xtaganida edi, uning o'rniga gunoh qiladigan ummat keltirardi va ular Allohga tavba qilishardi. Mana bu biz itoat, ibodat qiladigan Rob emasmi? Aziz birodarlar, meni kechiringlar. Tashqarida odamlar qolib ketyapti. Iltimos, oldinroqqa siljinglar. Bir-birlaring bilan joy bo'lashinglar. Iltimos, birodarlar, kelinglar, kelinglar. Allohning bizga nisbatan qanchalik muhabbati, mehri bor. Qanchalik rahim shafqati borki, Alloh bizga, "Istaganingizni qiling, ammo lekin mening huzurimga tavba bilan keling, men sizlarni kechirib yuboraman" desa. Bu Alloh azza va jalladir, birodarlar. Bu Allohdir. Va Alloh sizlarning ovozlaringizni, nolalaringizni eshitishni istaydi. Uning qarshisida o'zingizni g'aribona tuting. Qorong'u zulmatda yuzlaning. Bilib bilmay yuzlaning. Jamoat joyida yuzlaning. Ichkarida, tashqarida bulardan qat'i nazar Allohga yuzlaning. Alloh ovozingizni tinglashni istaydi. Alloh sizning yashirin u oshkora, katta-yu kichik, zulmatda-yu yorug'likda qilgan barcha kirdikorlaringizni biladi. U bilguvchidir. Ammo Alloh sizning ovozingizni tinglashni istaydi. Uning qarshisida tiz cho'kib, o'zingizni g'aribona tutishingizni istaydi. Shuning uchun aziz birodarlar, qo'llaringizni ko'tarib, "Ya Alloh! Ya Rob! Ey Allohim! Agar sen meni kechirmasang, kim meni kechiradi?" desangiz, "Ya Allohim, agar sen menga rahim aylamasang, kim menga rahim qiladi?" desangiz,
Allah'ım, eğer sen rahim şefkat eşiklerini açmasan kim? Kim menga bu eşiklerini açadı deyin? Aziz aka uka opa singillarim, agar sizda dunyoning barcha pullari bo'lsa, Allohdan boshqa kim sizlarning gunohlaringizni kechira olishi mumkin? Hech kim. Magaram Alloh. Innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nusalli ala al-habib Muhammad sallallohu alayhi wa sallam. Aziz birodarlar, bilasizmi? Bir birodarimiz hamisha insonlar orasida. Hamisha olomon orasida va u men emas birodarlar. Siz mening o'tmishimni bilmassiz. Siz meni qayerlarga hijrat qilganimni bilmassiz. Va nima ishlar bilan mashg'ul bo'lganimni bilmassiz. Va o'sha yerlarda hamisha har doim men aytgan birodarimiz hozir bo'ladi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Imom Buxoriy tomonidan keltirilgan sahih hadislaridan birida bir inson 99 ta odamni o'ldirganligi haqida so'zlab beradilar. Nechta odamni o'ldiribdi deysizmi? 99 ta. Aziz birodarim, siz va sizning ortingizda o'tirgan birodarimiz va uning ortidagi qatorda o'tirgan birodarimiz, umuman olganda shu zalda o'tirgan barcha birodarlar o'tmishlarini qo'shib bu odam qilgan ishning 4 dan 1ini qila olmaymiz. Bu inson 99 ta odamni o'ldirdi. Sahih hadis Buxoriydan, aziz birodarlar. Buxoriyning Solihlar kitobini oching, 2-bob Tavba bo'limini ochib qarab o'qing. Xullas, 99 ta odamni o'ldirganidan so'ng uning qalbiga, yuragiga bir nima kirib boradi-da, tavba qilishlikni istab qoladi. Va u odamlardan qayerda va qanday qilib tavba qilsam ekan deb so'ray boshlaydi. Shunda odamlar unga, mana bu obid inson, u Allohga kecha-yu kunduz ibodat qiladi. Agar biror nima so'ramoqchi bo'lsang, borib undan so'ra. Va u inson o'sha ibodat qiluvchi inson huzurlariga boradi. Va aziz aka singillarim, u o'sha insonga, men 99 ta odamni o'ldirdim va men tavba qilmoqchiman deb aytadi. Alloh meni kechira oladimi deb so'raydi. Shunda o'sha inson, azizlar, shu yerda bir nima aytib o'tmoqchiman. Mana shu siz dindor, taqvodor bo'libgina ko'ringan insondan bir nima so'rashingiz qanchalik xavfli ekanligi ko'rinadi. Birodar, bu inson kecha-yu kunduz masjidda va ibodatda, bu ilmga sho'ng'igan odam, undan so'radim va u menga hammasi yaxshi, mana bu yo'l to'g'ri dedi dersiz. Shundaymi? Biz hammamiz shunday yo'l tutamiz, to'g'rimi? Bu inson o'sha obid kishi, ya'ni masjiddan ko'chaga chiqmagan, hayotni bilmagan. Bir qotil kishi kelib, men 99 ta odamni o'ldirdim va Alloh meni kechira oladimi degan savoliga uning rangi oqargan, hattoki eshitganlarini aqli hazm qila olmay, shok holatiga tushadi-da, Alloh seni hech qachon kechira olmaydi deb javob beradi. Shunda haligi qotil, Alloh meni kechirmas ekan, unda seni ham o'ldirib qo'ya qolaman dedi-da, uni ham o'ldiradi. Nega? Chunki uning chiqargan fatvosidan u g'azabga tushdi. Unga bo'lgan javobning shafqatsizligini ko'rdi. Ko'chada qandaydir unga qarshi chiqqan yoki unga yomon qaragan yoki uni behurmat qilgan odamni emas, u bilan janjallashgan odamni ham emas, balki namozxon, ibodatkoy odamni o'ldirib qotillik sonini 100 taga yetkazib qo'ydi. Nega? Chunki uning fatvosi, uning qotil kishiga bo'lgan muomalasi yoqmadi. Azizlar, bu sahih hadis Buxoriydan rivoyat qilinyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, bu inson qalbiga chindan ham bir nima kirgan edi. U tavba qilmoqchi edi. Va u qotil kishi odamlardan yana so'ray boshladi. Shunda odamlar undan qo'rqa boshlashdi. Ularni o'zlarini ham u o'ldirib qo'yishdan qo'rqib, falon yerga borsang, u yerda olim, ulamo, odam bor. Uning huzuriga bordi, u bilan gaplash deyishardi. Bu juda ham uzoq rivoyat, birodarlar. Men qisqaroq qilib aytaman. Xullas, bu inson din olimi oldiga boradi-da, men 100 ta odamni o'ldirdim va Alloh meni kechira oladimi deb so'raydi. Shunda ulamo unga, ayt menga, sen bilan sening tavbang orasida kim turibdi deb so'raydi. Qaranglar birodarlar, bu mavzu menga juda ham yoqadi. Kim ular orasida turibdi? Shunda ulamo unga, bu joy yaxshi emas. Sen falon shaharga bor. U yerda odamlar yaxshi, masjidlar yaxshi. Sen ular bilan birga Allohga tavba qilasan, ibodat qilasan. Ular seni o'zgarishingga yordam beradi deb aytadi. Xullas, haligi kishi ulamoga samimiy tashakkur aytadi-da, o'zining kerakli buyumlarini oladi-da, shahardan chiqib ketadi. Yo'lda uni o'lim qarshi oladi. Rahmat farishtalari hamda azob farishtalari yerga tushadilar va ular bu inson ustida bahs qila boshlaydilar.
So the angels of forgiveness come down and the angels of punishment come down. And there's an argument. Shunda rahmat farishtalari bu inson tavba qildi deysa, azob farishtalari aslo yo'q, u tavbasini to'liq ado eta olmadi va u 100 ta odamni jonini oldi deyshadi. Shunda Alloh ular orasiga 3-chi guruh farishtalarini hakamlik qilish uchun yuboradi. Hakamlik farishtalari ularga oraliq masofalarni o'lchashni buyuradilar. Agar u gunoh qilingan shahar masofasiga yaqinroq bo'lsa, azob farishtalari uning ruhini olsin deyishadi. Agar tavba shahriga bo'lgan masofa oralig'iga yaqinroq bo'lsa, u holda rahmat farishtalari uning ruhini olsin. Va farishtalar yerdagi oraliq masofalarini hisoblab chiqadilar va baxtga qarshi u gunohlar shahriga yaqinroq bo'lib chiqadi. Bu Buxoriydan keltirilgan sahih hadis birodarlar. Alloh yerga amr qiladiki, u o'zining kengligini o'zgartiradi va tavba shahriga bir qarich yaqinroq bo'lib oladi. Yusta odamni jonini olgan. Ammo u samimiy chin qalbdan tavba qildi va Alloh uning tavbasini qabul qildi. Birodarlar, mening vaqtim biroz qisqaroq, shuning uchun shoshmasam bo'lmaydi. Chunki xuddi shu xutbani boshqa yerda ham o'qishim kerak. Bir birodarimiz oldimga keldi va mening 14 yoshli o'g'lim yuzida hamisha kulgu va quvonch bor dedi. Men esa nega unday deb so'radim. So'ng u aytdiki, chunki o'g'lim nimani istasam Alloh menga beradi va meni kechirib yuborar ekan deb o'ylaydi dedi. Shunda men unga ertaga bo'lajak xutbam so'ngida men shu to'g'risida bir narsa gapirib o'taman degandim. Birodarlar, Allohning afi, uning rahmati, marhamati siz u bizlar uchun qilingan gunohlar uchun shunchaki bepul chipta emas. Xutbani, ma'ruzani noto'g'ri tushunmanglar. Allohning rahmati uni izlagan qalban istagan bandasi uchundir. Allohning marhamati biror bir gunoh ish qilib qalban tavba qilib, unga yuzlanib tavba va kechirim so'ragan bandalar uchundir. Ammo bu siz u biz uchun oltin chipta yuvasiz, siz ko'chaga chiqib, bozorlarga borib, meni yoshim ulg'ayganda tavba qilarman degani emas. U holda siz Allohning xohishiga, Allohning marhamatiga qarshi boryapsiz. Nahotki Alloh yuragingizda qanaqa o'ylar borligini bilmaydi deb o'ylaysizmi, birodarim? Singlim, Alloh yuragingizda qanaqa o'y xayollar borligini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Sizga o'lim yetib kelgunga qadar tavba qilib olish zarurligini o'ylashlikka nima to'sqinlik qilyapti? Xuddi Fir'avn singari, Alloh Qur'oni Karimda Fir'avnni bayon etgan. Fir'avn eng johil, zolim bo'lgan inson. Unga o'lim yetib borganida u qo'llarini yuqori ko'tarib, "Yo Rob, men Isroilliklarning Robbisiga iymon keltiraman" deb nola qildi. Alloh unga, "Endi fahmladingmi? Endi bildingmi buni?" dedi. Va albatta Alloh uning tavbasini qabul qilmay jonini oldi. Aziz aka singillarim, aqlsizlik qilmang, tavba qiling. Allohga yuzlaning. Alloh sizning ovozingizni eshitishni yaxshi ko'radi. Qachon, qay vaqtda, necha marta va nimalarni so'raysiz? Buning ahamiyati yo'q. Alloh hamisha sizning ovozingizni eshitib suyunadi. Inshaalloh har birimiz mana shunday tavba qilishlikni kunlik amalimizga aylantiraylik. Allohga tavba qilaylik azizlar. Va albatta siz bu yerdan chiqib o'z xonadoningizga borganingizda bu yerda chiroyli go'zal xutba eshitdingizmi? O'rgandingizmi? Endi bular sizlarga omonatdir, boring, yetkazing, boshqalarga ham so'zlab bering. Ayolingizga, farzandlaringizga, turmush o'rtog'ingizga so'zlab bering. Ularga ham o'rgating. Go'zal sifatga ega bo'ling, birodarim. Istig'for hayotingizni o'zgartira oladi. Qur'ondagi Nuh alayhissalomni eslang. Alloh unga istig'for tufayli qanday rizq ato etdi? Aziz birodarlarim, menda ikkita sizlarga yetkazib qo'yishim zarur bo'lgan e'lonim bor. Ulardan biri Sidney Islom kolleji, mashalloh, bizda Nyumeyda va uning yana bir bo'limi inshaalloh Raminsda ochilyapti. Albatta, bu fiqh kurslaridir. Birodarlar, yana bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Din o'rganish bu farz amaldir. Bu farz amali, birodarlar, yana siz diningizni o'rganishingiz lozim. Bilasizmi, men Misrda yurganimda bir birodarimiz bo'lardi. Birodarim, buni eshitishga tayyormisiz? Ayting, tayyormisiz? U 40 yil ayoli bilan birga yashagan. 40 yil, 4 va 0 deb aytayapman. U 40 yil ayoli bilan yashagan, ibodat qilgan, namoz o'qigan, ammo u g'uslni faqatgina zino qilgandagina vojib deb bilgan. Ayoli bilan qo'shilganda emas. Qirq yil mobaynida, chunki u bilmagan. Siz Alloh qarshisida men bilmagandim deya olmaysiz. Siz bilishingiz lozim. Yaqindagina menga aytib berishdi.
No, you have to know. Birodarlar, biz o'zimizning dinimizni bilishimiz zarur. Biz haj safariga birodarlarimiz bilan birga bordik. Yo Alloh, ayrimlari qanday tahorat qilishlikni bilmas ekan. Qanday qilib birodarim ular tahorat qanday qilinish lozimligini bilishmasa. Esimda, bu yil emas, o'tgan yili biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlari ziyoratiga bordik. Kimdir yig'lar, kimdir salovat aytar. Kimdir yo Rab, Allohu akbar, Rasululloh bu yerda deya hissiyotlar bilan nola qilar. Kimdir qarang, bu yerda Muhammad sallallohu alayhi va sallam, ana bu yerda Abu Bakr, so'ng Umar, keyin Abu Bakr kim dedilar. Allohga qasamki, birodarlar, bu kulgili emas edi. U Abu Bakr radhiyallohu anhu kim ekanligini bilmasdi. Birodar, sen Islom oqsoqoli, Rasulullohdan keyingi eng ulug' sahoba va uning do'sti Abu Bakrni tanimasang-a, Abu Bakr kimligini bilmasdi. Shuning uchun birodarlar, Sidney Islom kolleji, Alloh uchun diningizni o'rganing. Diningiz ilmini o'rganing, birodarim. Biz barchamiz Allohdan bizlarni kechayu kunduz unga tavba qilguvchilardan bo'lishimizni va yana Alloh subhanahu va taolodan tavbalarimizni qabul qilishini so'raymiz. Va yana Alloh haq subhanahu va taolodan bizlarga rahim qilishini va bizlarni yer yuzidagi har bir bandani sirotul mustaqim, to'g'ri yo'lga boshlashligini va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam sunnatlariga muvofiq yashashlarimizni so'raymiz. Va yana bizlarni firdavsul jannat sohiblaridan qilishligini, jahannam azobini bizga harom qilishligini va Alloh bizlarga rahim shafqat qilishligini so'rab qolamiz.